Shunaqa zo'r sharoitlarda $1000 ko'p oylik olib ishlash xohlarmidinglar? Videoni oxirida botga ishga kirishni o'rgatamiz. Uzinfocom O'zbekistondagi eng katta IT kompaniyalardan biri hisoblanadi. Bu yerdagi sharoitlarni ko'rib, o'zi dasturchilar ishlashga kelishadimi yoki dam olishgami degan savollar paydo bo'lib qoladi. Bu yerda xodimlarga ishdan dam olishga PlayStation, stol tennis, chill zone, massaj kreslo, sport uchun trenajyorlar, obed qilishga oshxona, 2 xil kafe ham bor ekan. Kelinglar, endi bu joyga qanaqa ishga kirish haqida gaplashamiz. Uzinfocom kompaniyasini qoshida YouStudy IT akademiyasi ochilgan. Bu yerda sizlar front-end, back-end dasturlash, grafik motion design, sun'iy intellekt hamda kiberxavfsizlik sohalarini o'rganishingiz mumkin. O'qish davomida Uzinfocomda stajrovka qilib, real loyihalar bilan ishlash imkoniyatingiz ham bo'ladi. O'zini yaxshi ko'rsatgan o'quvchilarni bo'lsa, Uzinfocomda ishga ham olib qolishar ekan. Bir yil ichida bemalol $1000 ko'p oylikka chiqib olishingiz mumkin. Aytgancha, YouStudy kurslarida o'qishingiz uchun oldindan pul to'lashingiz ham shart emas ekan. Pulini ishga kirib, keyin bemalol bo'lib bersangiz ham bo'ladi. Bo'lajak ish joylarini ko'rishingiz uchun Uzinfocom kompaniyasida ekskursiya tashkil qilishibdi. Yozilish uchun kommentda plus qoldiringlar.